Всем привет. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan kompyuterda bajarish mumkin bo'lgan eng sodda funksiyalarni, ya'ni eng boshlang'ich birimlarni o'rganib chiqamiz. Bu birimlar kimdadir tanish, kimdir har doim foydalanadigan bo'lishi mumkin. Ammo boshlang'ich foydalanuvchilar uchun juda ham foydali bo'lgan, kerakli bu funksiyalarni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi ko'radigan narsamiz bu yangi papka hosil qilish. Ya'ni papka bu umumiy fayllarni saqlash uchun ularni yig'ib qo'yish mumkin bo'lgan jild desak ham bo'ladi. Demak, papkani yangi papka hosil qilish uchun ekran ustiga sichqonning o'ng tomonini bosib sazdat bo'limiga o'tamiz va undan mana bu papka yozuvini tanlaymiz. Shunda bizda repozitoriyimizda yangi papka hosil bo'ladi. Yangi papkaning nomi mana bunday novaya papka deb nomlangan bo'ladi. Va ko'rib turibsiz, ko'k bilan belgilangan holda biz unga nom berishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun rasmlar nom berishimiz. Bizda yangi bo'sh papka hosil bo'ldi. Bu papkani ichida hech qanday ma'lumot yo'q. Hech qanday fayllar yo'q. Chunki uni ichida qanaqadir fayllarni biz saqlashtirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni saqlashimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi bu birinchi papka hosil qilishni ko'rdik. Endi qanday qilib yangi fayl hosil qilishimiz mumkin? Buning uchun ham bagi ishimizni takrorlaymiz. Ya'ni o'ng tarafini bosgan holda sazdat qismiga kirib, mana bu yerda ko'rsatilgan fayllarni xohlaganimizni yaratishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni biz aytaylik, yangi Word dokumentda ishlamoqchi bo'lsak, demak mana bu dokument Microsoft Wordni bosishimiz kerak. Yoki shu kabi boshqa formatdagi fayllar yaratish uchun ham mana shularga kirib, xohlaganimizni tanlab yaratishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun mana prezentatsiya Word, ya'ni PowerPoint prezentatsiyasini yaratish uchun mana shu prezentatsiya Microsoft PowerPoint yozuvini ustiga bir marta bosamiz. Xuddi mana papka hosil bo'lgandek yangi fayl hosil bo'ldi. Demak, bunga ham nom bersak bo'ladi. Demak, misol uchun bunga birinchi dars deb nom beramiz. Demak, endi bizda yangi papka rasmlari degan papka va yangi birinchi dars degan PowerPoint, ya'ni prezentatsiya fayli hosil bo'ldi. Endi yangi fayl hosil qilishni ko'rib chiqdik. Ya'ni bu yo'l bilan biz nafaqat PowerPoint, to'y ko'rganimizdek bir qancha boshqa turdagi fayllar hamda yangi papka ham hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Endi yana bir ko'rib o'tishimiz kerak bo'lgan narsa bu yangi yarlik hosil qilish. Yarlik nima degani? Bu yarlik mana ko'rib turibsizlar, papkaning ko'rinishi mana bunday holatda bo'ladi. Yarlikning holati esa mana bunaqa. Oldida kichkina strelka belgisi bilan ko'rsatilgan bo'ladi. Demak, yarlik bu hech qanday fayl yoki papka emas, shunchaki fayl yoki papkaga ko'rsatilgan yo'l, ya'ni unga olib boradigan qisqa yo'l. Ya'ni mana bu yerda bizda mana kalkulyator. Kalkulyator fayl turibdi. Aslida bu yerda fayl emas, uning yarligi. Ya'ni biz bu joyga 2 marta bossak, to'g'ridan-to'g'ri kalkulyatorni ishga tushirishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni buni qanday qilishimiz mumkin? Buning uchun aslida esa kalkulyator, demak, kalkulyatorni topmoqchi bo'lsak, mana plus menyusiga kirib, mana bu yerga bossak, kalkulyator ochiladi aslida. Ammo biz qisqa yo'l bilan rabochiy stolimizdan kalkulyatorni bosgan holda uni ishga tushirib, unda qanaqadir hisoblashlarni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, xuddi shunday boshqa biz uchun kerakli bo'lgan fayllar yoki papkalarga rabochiy stol orqali birdaniga kirib ketish yo'lini hosil qilish uchun biz mana shu yarliklardan foydalanamiz. Ya'ni aytaylik,
va ko'z kimasini ochgan holda Robert nima aytaylik, biror bir papka yoki fayl uchun yarlik hosil qilishimiz uchun biz aynan o'sha papkamizning ustiga o'ng taraf sichqonchani bosamiz va sazdat yarlik bo'lim ustiga sichqonchamizni bir marta bosamiz. Demak, mana avtomatik ravishda bizda yangi yarlik hosil bo'ldi. Demak, bu papka asl nusxasi bo'lsa, bu o'sha papkaga olib boruvchi yo'l. Va mana tekshirib ko'rish mumkin. Mana buni ochganimizda rasmlar papkasi ochildi. Rasmlar papkasi ichi bo'sh. Endi mana bu rasmlar papkasini ochib ko'rsak ham xuddi shu narsani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, buni yana bir narsa bilan tekshirib ko'rishimiz mumkin. Endi yana bir keyingi funksiyamiz, ya'ni fayldan yoki papkalardan nusxa olish, ularni ko'chirib o'tkazish. Demak, nusxa olish bu ko'paytirish ma'nosida bitta faylni boshqa joyga yana bir nusxasini hosil qilish uchun ishlatiladi. Buning uchun fayl ustiga o'ng tugmani bosib, kopirovat tugmasini bosib, biz o'sha nusxalamoqchi bo'lgan joyni ochib, yoki papka yoki boshqa papka ichidagi papkalarni ichiga ochib, unda ham o'ng tarafini bosib, vstavit bo'limini tanlaymiz. Demak, mana ko'rib turganlaringizdek, bu yerda ham o'sha birinchi dars fayli hosil bo'ldi. Endi mana bu yarligimizni yana tekshirib ko'rsak bo'ladi. Yarlik ichida ham mana birinchi dars turibdi. Demak, bu aynan o'sha rasmlar papkasiga olib boruvchi yo'l hisoblanadi. Endi keyingi ko'rib tushimiz kerak bo'lgan narsa bu faylni o'z joyidan boshqa joyga ko'chirib o'tkazish. Ya'ni ko'paytirish emas, aynan faylni o'zini boshqa joyga olib o'tish. Buning uchun biz demak yana bir fayl yaratib olamiz. Buni ko'rish uchun demak endi Word fayl yaratamiz. Mana sazdatni bosdik. Undan mana dokument Microsoft Word'ni tanlaymiz. Bunga ham aytaylik matn degan nom beramiz. Bu Word faylimizni qanday ko'chirib o'tkazamiz? Buning uchun o'ng tarafni bosib, visit bo'limini tanlaymiz. Va rasmlar papkamizni ochamiz va unga yana xuddi shunday o'ng tarafni bosib, vstavit buyrug'ini tanlaymiz. Mana ko'rib turibsizlar, biz boyagi yaratgan Word faylimiz ekranimizdan yo'qolib, mana bu papka ichida hozir bo'ldi. Demak, buni biz bu joyga ko'chirib o'tkazdik. Endi bularni oson yo'li ham bor ko'chirib o'tkazishni. Ya'ni shunchaki fayl ustiga bosib turib, sichqonning chap tugmasini bosib turib, qo'yib yubormasdan ko'chirib o'tkazmoqchi bo'lgan joyimizga olib borib, keyin sichqonchani qo'yib yuboramiz. Shunda mana ko'rib turibsizlar, o'sha faylimiz avtomatik ravishda ko'chib o'tdi. Yana buni papkani ichiga solib qo'ymoqchi bo'lsak, yana bosib turib joyiga ko'chirib o'tkazamiz. Demak, bundan tashqari bularni qisqa klavishlar orqali ham bajarsa bo'ladi. Ya'ni qanday qilib buni ko'chirib o'tkazish uchun Ctrl X, ya'ni Ctrl H tugmasini bosgan holda ko'chirib o'tkazish kerak bo'lgan joyda Ctrl V tugmasini bosamiz. Mana ko'rib turibsiz, Ctrl V ni bosganimizdan keyin rabochiy stolga tushdi. Nusxa olish uchun esa Ctrl C, ya'ni o'sha Ctrl C tugmasini bosib, undan nusxa olamiz va keyingi oynamizda o'sha nusxa olish kerak bo'lgan papkamiz yoki joyimizda Ctrl V tugmasini bosamiz va bu orqali biz faylimizni ko'chirib o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu narsalar menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Azizlar, bugun ko'rmoqchi bo'lgan asosiy ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. Savol va takliflar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring.
Albatta bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kerakli darslarni joylashda davom etamiz. Qanaqadir savol va takliflar, shikoyatlar bo'lsa, albatta yozib qoldiring. Biz ularni ko'rib chiqishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizdan uzoqlashmang.